Mana shu metr nima uchun kerak deb o'ylaysiz? Albatta, Yuto'ni 76 qator rostiga tushadigan traktorlarni sizlar bilan batafsil ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bizni YouTube muxlislarimiz, YouTube'da kuzatib boruvchilarimiz, sizlar bilan bugun mana orqamda turgan Yuto'ni 904 96 kuchi hamda 654 mini traktorlarni batafsil ko'rib chiqamiz. Videomiz davomida oxirigacha kuzatib boring. Oxirida sizlar bilan narxlarni, xarid qilish usullarini, katta chegirma bonuslarini birgalikda aytib o'tamiz. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Bizda like bosib, do'stlaringizga ulashib qo'ying va izohlarda o'z fikrlaringizni bildirib keting. Unda biz boshladik. Bu traktorlarimiz Yuto davlatini, o'sha Xitoy davlatini Yuto zavodida ishlab chiqarilgan 904 90 ta ot kuchi 66 2 kilovatli ko'rishingiz mumkin. Mana hozir motor qismlarini ham, o'sha gidravlika qismlarini ham hammasi motor korobka qismlari o'ziga moslanib 90 ot kuchiga moslanib turibdi. Bu traktorimiz og'irligi ham 4 tonna 300 kilogramm chiqadi. O'zini sof og'irligi, yuk ko'tarinishini oxirida bir ko'rib o'tamiz. Ko'rinishi o'sha qizil, qora kombinatsiyalangan, diskalari ba'zilarida oq, ba'zilarida o'sha metalga keladi. Balonlari ham, orqa naviskalarini ham hozir birgalikda ko'rib o'tamiz. Albatta bu metr bilan necha qator rostiga tushishini ham birgalikda ko'rib o'tamiz va nechigacha to'g'rilasa bo'ladi. Bu traktorimiz apparat qismlari ham oddiy farsunka bo'ladi. Bu yerda filtrlari turibdi, baklari 150 170 tagacha salarkani bemalol ko'taradi. Bundan tashqari salarka filtrlari ham alohida turibdi. Filtrlariga alohida urg'u berilgan, tepaga chiqqan. O'zbekiston sharoitida ko'rishingiz mumkin. Filtrlarga chang to'lib qolmasligi uchun o'sha tepaga asosiy qismlarini tashab ketgan. Bu korobkalarga keladigan bo'lsak, sinxron korobkali bo'ladi. 4 tadan 3 xil rejimda ishlaydi. Buni salon qismini alohida bir ko'rib o'tamiz. Orqa naviskalari, bundan tashqari o'zi bosish xususiyatlariga ham ega bu traktorimiz. O'ta universal bo'lib kelgan 2026-yilgi balonlari 13.6 R38 razmerda 13.6 da kelgan. Orqa naviska, gidravlika qismlari zamonaviy agregat texnikalarga bemalol o'sha elektrochas gidravlika qismlari turadi. Mana hozir o'sha metr joyiga keldik. Nimaga kerak degan qismlaridan bo'lsa, mana o'zingiz bitta guvohi bo'lasiz. O'rtaga ushlab, endi Ulug'bek qarashib turasiz. Mana 52 da 53 ta turibdi. Bu ikkala balonning o'rtasi naq 76 ni o'ziga tushadi. Bundan tashqari agar men 70 ga ham yoki nimagadir ekishim mumkin deydigan akalarimizga mana diskani o'zidan mana 7 sm 14 sm ichkariga kirgizib, yana buni 70 ga ham bemalol tushirsangiz bo'ladi. Ham 76 ham 70 qator rostiga ishlaydigan bu universal traktorimiz Yuto'ni 904 modeli. Ko'rishingiz mumkin, o'sha doimiy o'sha Yuto'larning an'anasiga sodiq qolgan holda reversli, bundan tashqari ichki bartovoyli bo'lib kelgan. Ichki bartovoy nimaga kerak? U yuklanish to'g'ridan to'g'ri motor korobkaga o'sha og'irlik, nagruzka tushmasligi uchun ichki bartovoy qo'yilgan. Hozir biz salon qismini ham ko'rib, yurg'izib bir ko'rib, ovozlarini ham eshitib ko'ramiz birgalikda. Bunda mana salon qismini bir ko'rishingiz mumkin. Albatta salonlari ham o'zgacha, reverslari ham bor. Buni 4 ta rejimda, 3 xil rejimda 4 ta skorostda ishlaydi. 12 ga 12 bu 12 xil skorostda yuradi degani. Albatta ko'plab akalarimizdan keladigan savol, Belarusmi yoki Yuto'mi kuchli? Bu videomiz naq 50 ming ta like yig'sin. Yuto'ni 904 hamda 952 traktorlarni bitta tortishtirib ko'rsatamiz. Albatta bu hammasi xohlagan hollarda. Bundan tashqari o'zim kelib ko'rib haydab ko'raman degan mijozlarimizga ham bemalol filiallarimizga yoki Zangiota showroomimizga kelib traktorda bemalol test drive ko'rishlari mumkin. Agar yo'q men kela olmayman degan bo'lsa, Surxondaryo yoki Buxoro, Xorazm deydimi, hamma joyda deyarli vodiyda ham filiallarimiz bor. Samarqand, Buxoro borib bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Albatta batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga aloqaga chiqing yoki izohlarda o'z fikrlaringizni, nomerlaringizni qoldirsangiz biz albatta siz bilan bog'lanamiz. Bu traktorimiz esa Yuto'ni 65 ot kuchli Yuto 654 traktorimiz, asosan bog' uchun mo'ljallangan NF 654 modeli bu. Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan Yuto zavodida. Ko'rinishi o'sha kapsula shaklida qizil
qora kombinatsiyalangan. Buni motorlari o'sha bir xil bo'ladi deyarli, o'sha Yutoni motorlari turgan bo'ladi. Mana gidravlika qismlari, motor qismlari hammasi o'sha Yevro standartlarga javob beradigan qilib ishlangan. Oldida mana mini traktorlarda ham oldida toshlarni ko'rishingiz mumkin. Albatta bu Yutoda eng asosiy joyini aytib o'tishimiz kerak. Yutoni 654 kabina, 5 kabina traktorlarni xarid qilgan mijozlarga hozirgi kunda aksiya ketyapti. Ikkitadan 4 ta diska qo'shib beriladi. To'g'ri eshitdingiz, 4 ta diska qo'shib beriladi. Bemalol kelib olib ketishlaringiz mumkin. Bu diskalarimizdan uni ham orasini kichkinartirib, misol uchun 55-60 gacha tushirsangiz bo'ladi. Buni o'zi hozir ko'ramiz. Buni nechiga turibdi, nechi sistemada turibdi, buni og'irligi qancha, o'shalarni batafsil ma'lumotini berib o'tamiz. O'zini og'irligi 3 tonna, 2 tonna 950, 3 tonnagacha yuk ko'tarish qobiliyati esa naqd 2,5 tonna ko'rishingiz mumkin. Albatta bu Yutoni 654 traktori. Sababi buni orqa naviskasi juda ham mustahkam ishlangan. Chunki bog'dorchilikda ko'p akalarimiz biladi, og'ir texnika kelib qolishi mumkin yoki bog'da ichida qanaqadir kuchli jarayonlar bo'lishi mumkin. O'shanda mana naviskalarimiz ko'rishingiz mumkin. Ichki bartovoy, bu 654 timizda ham revers bor. Reversli o'sha ikki bartovoyli, mana gidravlika qismlari, o'sha silindrlari ikkitalik silindr qo'yilgan, o'ta ham bir baquvvat ishlangan. Orqa o'sha gidravlika elektrochas qismlari zamonaviy agregatlarga bemalol tushadi. Frezalar deysizmi, tuluklar deysizmi, hammasini bemalol ishlatiladi bu traktorimiz. Hozir mana bitta gap isboti bilan bo'lsin endi Ulug'bek. 150 bu traktorimiz 75 xotirasida turibdi hozirda. Lekin buni siz bemalol kelib 10 cm diskani o'zidan 10 cm yana ichkariga teskari qilib ichkariga kirgizsangiz bo'ladi. O'shanda bu traktorimiz 55-60 xotirasiga bemalol tushadi. Mini traktorlarimiz mini bog'dorchilikka o'zi 60 asosan 55 ishlarni qiladi. Hozirgi kunda endi narxlari bilan bir batafsil tanishtirib o'tamiz. Albatta bir videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib, do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. Traktorimiz 65 taligimiz, 65 ot kuchi. Hozirgi kunda narxi kabinali variantida konditsionerlari ham bor. Salon qismini ham hozir bir to'xtalib o'tamiz. Albatta narxini aytgandan keyin narxi 265 million so'm. Kabinali, 5 kabinaliniki 245 million so'm. To'g'ri eshitdingiz, 265 million, 245 million so'm. Albatta bu bog'dorchilikka konditsionerda yuraman degan akalarga mana kabinaligi yoki 5 konditsionerda yuraman, menga konditsioner kerak emas desa, 5 kabina variantlarini olib bemalol minishlari mumkin. 904 traktorimizning narxi esa hozirgi kunda 370 million so'm. To'g'ri eshitdingiz, bu 370 million so'm. Orqa naviska o'zini o'zi bosadi, reversli 76 qatorrasiga bemalol tushadigan traktorimizning narxi 370 million so'm. Albatta traktor boringizga kelib naqd pul ko'chirish yoki lizing asosida to'lov grafiklarni ham 6 oyda bir marta qilib chiqarib, chiroyli qilib, bundan tashqari skidkalari bilan ham 654 ga o'zi skidka qo'yilgan, tezroq kelib oladigan joylari 904 traktorimizlarda ham skidkalar bilan xudo xolisa chiroyli qilib chiqarib beramiz. Akalar, mana ko'rdingiz, gap Yutoni 904 traktorimiz 90 ta ot kuchi, Belarusda 892 mi yoki 952 mi? Mana shu videomiz 50 mingta prosmotr, 10 mingta layk yig'sa, gap shu traktor boruzda ikkalasini ham tortishtirib ko'ramiz. Tajribali mexaniklarimiz bilan birgalikda, o'sha Qabul akalarimiz bilan birgalikda shu traktorlarimizni tortishtirib ko'ramiz. Albatta sizlardan qo'llab-quvvatlashni so'rab qolamiz. Sababi bu traktorlarni torttirish biz o'zimizga ham juda ham qiziq. Albatta bu videoni like bosib do'stlaringizga ulashib qo'ying. Kommentariyada o'z izohlarda fikrlaringizni yozib qoldiring. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga telefon qiling. Biz 24 ga 7 xizmatdamiz. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqasiz degan umiddamiz. Sizlardan qo'llab-quvvatlashni kutib qolamiz. Qani ketdik unda.